Arzon kvartira qidirgan obunachilarimizga срочно ga ikki xonali, to'rtinchi qavatdan, прямо Sharq 2 katta yo'l yoqasidan kvartiramiz sotuvga chiqyapti. To'rt qavatli панельный дом, o'rtada joylashgan, narsalari bilan, barcha jihozi bilan birga sotilyapti. Двухсторонний проект, shamolgoh holatida, asosiy zal qismida biza. Uyimiz balandligi 270. Bu tomonda koridor qismi va санузел ko'rinishi, alohida санузел larimiz. Hojatxonani ko'rib o'tdik. Bu tomonda vannaxona qismi, bu tomonda oshxonasi va 3 ga 2 balkoni. Oshxona qismini o'tirib yeb ichadigan joy qilib qo'yganlar. Стиралка lari, mana bu уголок mebel divanlari qoladi. Bu tomonda balkonchasi 3 ga 2, derazalar almashgan bu tomonda. Kvartiramiz аккуратный holatda saqlangan. Uyimizni keyingi qismlari mana bu tomonda кладовка si плюс спальня va balkonchasi bilan birga. Спальня miz ham kattagina, mana bu ko'rib turgan mebellari qolar ekan. Balkonchasi 1ga 3 balkonchasi. Ikki xonalik, to'rtinchi qavatdan, прямо Sharq 2 katta yo'l yoqasidan mana shu kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Narxi 28 900 dollar, barakasi uchun ozroq summada bir narsa o'tib beriladi. To'rt qavatli панельный дом плюс kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi. Hech qanday soliqlarsiz. Lokatsiyasi qulay bo'lgan kvartiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.